Nima ayol kishini sindiradi, bilasizmi? Yillar davomida erkagi u bilan gaplashmasligi 100% sindiradi. Buni o'z hayotimda ham doim tekshirib ko'rganman va turmush o'rtog'im bilan shu borada doim gaplashaman. Man bilan gaplashmasligingiz, manga vaqt ajratmasligingiz, ya'ni vaqt ajratish degani ayolni qarshisida o'tirib telefon kovlab o'tirish, bu vaqtni ajratmadim deb hisoblasin. Bir erkak agar ayolini qarshisiga kelib so'qqayib o'tirib olib telefon kovlayotgan bo'lsa, u ayolga vaqt ajratmayapti, u telefoniga ajratyapti vaqtni, telefonni ichida kim bo'lsa, o'shanga ajratyapti. Ayolini ko'zlariga qarab turib, mayli nima gapirsa gapirsin, shunchaki tabassum bilan eshitishi, mayli quloqlariga paxta tiqilgan bo'lsin, shunchaki u bilan gaplashishini o'zi zavq. Ayol o'sha paytda bir pog'ona o'sadi: mani erim eshityapti. "Ering suydi, eling suydi" degan gap manimcha shundan kelib chiqqan. Siz turmush o'rtog'ingiz sizni